Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hamyonbop mebel so'rovdilar. Bugun biz sizlarga katta assortimentda hamyonbop mebellari tayyorlab qo'yganmiz. Hop, обзор imiz boshlashdan oldin sizlarga bitta sizlardan bitta like bilan подписка, yana bo'lmasa biz boshlaymiz. Ushbu ko'rib turgan komplektlar 100% yong'oq yog'ochda ishlab chiqarilgan Gobla Monika fasonida hozirgi kunda trendda ishlarimizdan bittasi. Orqasini ko'rishingiz mumkin. Брошка pardalari bilan birgalikda. Hop, xonamiz 100% MDF bo'ladi. Hop, o'rtasida ikkita akvarium bilan birgalikda tumbalari paypaq tumba bo'ladi. Xonamiz размер i 3.20 ga 1.20 размер da. Shu komplektimiz narxini 7,5 million so'm qo'yib beramiz. Bundan tashqari mana shu komplektimiz 16 taligi ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Buni ham 100% yong'oq yog'och ishlab chiqarilgan. Orqasida buni ham брошка pardalari bilan birgalikda. Bunimiz narxini 9,5 million so'm qo'yib beramiz. Xohlasalar agar qimmatli qiladi deydigan bo'lsalar, akvariumsiz variantda ham qilib beramiz komplektlarimizni. Hop, bundan tashqari ichkarida boshqa komplektlarimiz ham bor. Agar u ham qimmatli qiladi desanglar, mana sizlar eng hamyonbop narxda листва yog'och ishlab chiqarilgan bunimiz orqasida брошка pardalari bilan birgalikda. Ishga o'zinglar baho berib o'tib ketasizlar. Xo'p, xonamiz MDF xon bo'ladi. Akvariumi bo'lmaydi bunimizni. 1.7 2.75 размер da shu komplektimizni 3,5 million so'm qo'yib beryapmiz. Undan tashqari bu yoqda boshqa цвет lari ham bor. Oq desanglar oq, gold desanglar gold. Цвет o'zgargani bilan pulida narxda o'zgarish bo'lmaydi. Agar material o'zgaradigan bo'lsa, narxda o'zgarish bo'lib qoladi. Undan tashqari bu yerda 16 talik komplektlarimiz ham bor. Hop, ko'rishingiz mumkin. Mana shu 16 talik komplektimiz, bunimiz ham листва yog'och ishlab chiqaring. Bunimiz ham orqasida брошка pardalari bilan birgalikda ushbu komplektimizni. Hop, bunimiz 5 million so'm bo'ladi. Yo, menga qimmatrog'i kerak desanglar, mana bu yoqqa sizlarga akvariumlikni tayyorlab qo'yganmiz. Hop, bunimiz orqasida брошка pardalari bilan birgalikda har doimgidek tumbalar paypaq tumba bo'ladi. Xona 100% MDF bo'ladi. Xonamiz размер i 3.20 ga 1.20 bo'ladi. Bunimizni sizlar obunachilarga atiga 7 million so'm qo'yib beraman.